Assalomu alaykum YouTube ahli. Mana sizlarga hozir onalik qanaqaligini ko'rsataman. Mana 1 soatdan beri shu gullarni tozalash bilan, tagiga mana bu dorisini berish bilan shug'ullanib o'tirib, shu 1 soatdan beri shu qush meni oldimdan ketmayapti-da. Nima uchun meni oldimga keladi, ketadi, nima uchun bunday qilyapti ekan deb hayronman-da. Ey qush, nima xohlaysan mendan? Dedim. Qarang, hech ketmaydi. Oldimga keladi, ketadi. Oldimga keladi, ketadi. Ana shu yerdan qarab turadi. Chiriq deb qo'yadi yana. Keyin shunaqa qilib tozalab o'tirsam, bu mana bu yerda buni bolalari bor ekan-da, bechorani. Bu bechorani mana shu yerda bolalari bor ekan, bu onaizordi. Mana ona. Ya Alloh qudratidan. Ana shu yerda turibdi bechora 1 soatdan beri menga keladi, shu yerga keladi, ketadi. Meni qarang kelishini. Bolalarimga tegma deb mana shu yerdan ana ona. Alloh ona qilib yaratmagan ekanda. Shu perejovat qilib, xavotirlanib o'tiribdi bolalarimga tegmasmikan bu inson bolasi deb. Ana shunaqa hayot. Tegmayman bolalaringga, tegmayman.